qarindosh urug' nikohchiligida jarohat, ruhiy jarohat, ruhiy zarbalar juda ham kuchli bo'ladi. Nimaga? Bir taraflama yoshlar bir-biri bilan chiqishmadi. Yoshlar bir-biri bilan nikohda nogironlik holati bor farzandlar tug'ildi. Jarohatni ikkinchi tarafi esa qarindosh urug' bir-biri bilan uzoqlashdi. Mana shuning uchun ruhiy travmalar, ruhiy jarohatlar uzoq yillar insonlarning hayotini, ruhiyatini, salomatligini, oila muhitini, dunyo qarashini falajlab qo'yadi. Bu depressiya ko'rinishida qo'rquv, vahima, kayfiyat tushkunligi, hayotga qiziqishning yo'qolishi ko'rinishlarida bo'lishi mumkin. Kechagina xola bo'lgan ayol endi bugun o'zini jiyaniga qaynona bo'lib turibdi. Chiroyli xola o'zini yomon taraflarini ko'rsatishni boshlaydi va uning qarindoshlari biz bilmas ekanmiz. U bizning singlimiz bo'lsa ham yomon ekan degan gaplar tarqaladi. Aslida bu yomonligidan dalolat emas. Yosh kelinni o'sha oilaga moslashish etaplari bo'ladi. Moslashish etaplarida albatta konfliktlar bo'ladi. Konflikt degani bu muammoni yechishni agressiv yo'li degan. Har bir konflikt oxirida muammo yechiladi. Ammo yechilmas muammolar, g'ibatlar, gap-so'zlar, ruhiy zarbalar, psixologik jarohatlarga olib keladi va kechagina yaxshi bo'lgan o'sha xola bugun yomon qaynonaga va keyinchalik insonlarni baxtsiz qiladigan holatga aylanadi. Doktorlar berayotgan tavsiyalarga va dunyo e'tirof etgan genetika ilmini xulosalariga tayanib farzandlaringizning nikohiga va bo'lajak naslingizni sog'lom bo'lishiga bugunoq to'g'ri xulosa qilishingizni so'rab qolamiz. Shundagina sizning uyingiz tinch, naslingiz baquvvat va davlatimizni har taraflama ruhiy salomatligi yaxshi bo'ladi deb o'ylayman.